bilan o'tadigan mavzumiz gap bo'laklarining tartibi hisoblanadi. Gap bo'laklari bilasiz, so'z turkumlarining gapdagi qaysidir sintaktik vazifani bajarishini biz gap bo'laklari deb aytamiz. Oldingi darslarimizda ta'kidlaganimizdek, gap bo'lagi vazifasini asosan mustaqil so'z turkumlari bajaradi. Qolgan so'z turkumlar bular undo, madal va taqlid so'zlar. Ayrimlari to'g'ridan-to'g'ri, ayrimlari esa otlashgan paytda gapda sintaktik vazifa, ya'ni gap bo'lagi vazifasini bajara oladi. Gap bo'laklarini oldingi darslarimizda ta'kidlaganlarimizdek, ikkita turga bo'lib olgan edik. Bosh bo'laklar va ikkinchi darajali bo'laklar. Gapning markazi bilasiz, kesim hisoblanadi. Gapda kesimning bo'lishi muhim. Egani ishtirok etishi yoki etmasligi esa muhim asosiy talab emas edi. Demak, biz gap bo'laklarini joylash xususiyati jihatidan ikkita turga bo'lamiz. Bular odatdagi tartib va o'zgargan tartib. O'zgargan tartib sizlarga test jarayonida inversiya hodisasi atamasida ham kuzatilishi mumkin. Demak, o'zgargan tartibni biz inversiya deb ham yuritar ekanmiz. Odatdagi tartib nima? Hozir men bu yerda aniqlovchi hol deb turmadimda, ya'ni sintaktik tahlil qilayotgan paytda biz bu shartli belgilarni bilamiz. Ya'ni to'g'rirog'i siz ham shu shartli belgilarni bilasiz. Ya'ni bu chiziqlar nimaning chiziqlari? Endi yaxshilab e'tibor beramiz. Odatdagi tartibda kelgan javob berilgan, ya'ni gap bo'laklari odatdagi tartibda joylashgan va gap bo'laklari ishtirok etgan javobni toping degan paytda biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Odatda bizda ega va unga oid bo'lgan, tegishli bo'lgan bo'laklar gapning boshida kelishi juda ko'p kuzatiladi. Demak, ega gapning boshida, ega gapning boshida va unga tegishli bo'lgan hol yoki aniqlovchi undan oldin keladi. Yoki biz asosan o'rganib qolganmiz kesim gapning oxirida kelishiga. Odatdagi tartibda kesim gapning oxirida keladi. Xoh u fe'l kesim bo'lsin, xoh u ot kesim bo'lsin. Kesimga tegishli bo'lgan bo'laklar bular: hol, to'ldiruvchi yoki aniqlovchi. Aniqlovchi asosan ot kesimga nisbatan ishlatamiz. Ot kesimga fe'l kesim kelgan paytda asosan undan oldin hol keladi. Demak, bu tartib ham odatdagi tartib hisoblanadi. Yoki biz inversiya hodisasini so'z birikmalarida ham kuzatishimiz mumkin. So'z birikmalarida asosan ikkita birikmada keladi bu holat deb ta'kidlab o'tgan edik. Ya'ni moslashuvda va boshqaruvda. Demak, moslashuv va boshqaruvda ham tobiy so'z bilan hokim so'zning o'rin almashishi ham bu o'rin almashib qolishi inversiya hodisasi hisoblanar ekan. Odatda so'z birikmalarida birinchi tobiy so'z, keyin hokim so'z keladi. Agar bunday holatda turgan bo'lsa, biz uni bemalol odatdagi tartibda joylashgan deya olamiz. Odatdagi tartib asosan ikkita uslub uchun xos. Ya'ni bu ikkita uslubda gap bo'laklari odatiy holatda joylashadi. Bular ilmiy uslub va rasmiy idoraviy uslub. Faqat shu o'rinda bitta narsani ta'kidlab o'tishni joiz deb bildim. Rasmiy idoraviy uslubda bilamiz, turli xil xat hujjatlar yuritiladi. Ayrim bir xat hujjatlarimizda qat'iy qonun qoidalar, ya'ni o'sha xat hujjatning o'ziga xos qolipi mavjud. Biz ma'lumotnoma hujjati haqida tanishmiz. Ya'ni ma'lumotnomada biz inversiyani kuzatishimiz mumkin. Ya'ni ma'lumotnoma deb yozilgandan keyin pastda berildi ushbu ma'lumotnoma shu haqida kim deb boshlanadi. Ya'ni kesim gapning boshiga o'tib oladi. Demak, biz ayrim paytlarda rasmiy idoraviy uslubda inversiyani kuzatishimiz mumkin ekan. Lekin ilmiy va rasmiy uslub uchun odatiy tartib xos hisoblanadi. Ikkinchisi inversiya dedik.
Demek bu o'zgargan tartib. Agar biz gap bo'laklarining tartibini o'zgartirib qo'ysak, tinglovchining diqqatini o'zimizga jalb qilgan hisoblanamiz. Yoki biz qaysidir bo'lakni alohida ta'kidlab aytmoqchi bo'lsak, biz o'sha bo'lakni gapning boshida keltiramiz. Bunday paytda ham o'z-o'zidan inversiya hodisasi kuzatiladi. Inversiya hodisasini biz juda ko'p holatlarda so'zlashuv, ya'ni og'zaki oddiy so'zlashuv uslublarida va badiiy uslubda, ayniqsa she'riyatda juda ko'p kuzatamiz. Og'zaki so'zlashuv uslubida, ya'ni oddiy so'zlashuv jarayonida biz yonimizdagi sherigimiz bilan, ya'ni tinglovchi bilan muloqotga kirishayotgan paytda gapirayotgan paytimizda kesimni bu yerga joylashtirishim kerak, egani bu yerga qo'yishim kerak edi deb o'ylab turmaymiz. Tezroq, ixchamroq holatda axborotni yetkazishga yoki yonimizdagi sherigimizdan axborotni qabul qilib olishga harakat qilamiz. O'z-o'zidan bunday paytda gap bo'laklarining joyini almashtirib yuboramiz. Demak, og'zaki, ya'ni oddiy so'zlashuv uslubi uchun va badiiy uslub uchun odatda inversiya hodisasini biz juda ko'p kuzatar ekanmiz. A publisistik uslubda esa qisman kuzatishimiz mumkin. Ya'ni o'zgargan tartib faqatgina ikkitagina uslubga xos emas, demak, ayrim paytlarda publisistik uslubda ham kuzatilar ekan. Ayrim paytlarda gapning tarkibidagi inversiya hodisasi, ya'ni gap bo'laklarining joining almashishi o'z-o'zidan o'sha gapdagi ma'noning kuchaytirishiga, ya'ni mantiqiy urg'uning ham almashishiga sababchi bo'lar ekan. Bilasiz, fonetika bo'limida siz urg'u va uning turlarini o'tgansiz. Ya'ni so'z urg'usi bor va gap urg'usi bor. Gap urg'usi mantiqiy urg'u yoki logik urg'u deb ham yuritiladi. Ya'ni odatda gap urg'usi yoki mantiqiy urg'u kesimdan oldingi turgan so'zga tushadi. Demak, kesimdan oldingi turgan bo'lak mantiqiy urg'uni qabul qilar ekan. Agar biz gap bo'laklarining tartibini almashtirib qo'ysak, demak, o'z-o'zidan mantiqiy urg'u ham boshqa bo'lakka ko'char ekan. Buni ayrim bir misollarda tahlil qilib o'tamiz. Yana aytaman, agar gap bo'laklarining tartibini o'zgartirsak, o'sha bo'lak ma'no kuchayishiga sabab bo'ladi. Demak, birinchi gapimiz. Kecha akam samolyotda Farg'onadan Toshkentga ketdi. Ketdi, kesim. Demak, mana kesimdan oldingi turgan so'z hozir mantiqiy urg'uni qabul qilyapti. Demak, bu yerda Toshkentga so'zi yoki bo'lagi mantiqiy urg'u olgan. Ya'ni ma'noni alohida kuchaytirib ko'rsatyapti. Ya'ni akam aynan samolyotda boshqa joyga emas, aynan Toshkentga ketdi deb ma'noni alohida kuchaytirib ta'kidlab ko'rsatyapti. Endi xuddi shu gapda gap bo'laklarining joyini almashtirib ko'ramiz. Kecha akam Farg'onadan Toshkentga samolyotda ketdi. Kesim ketdi. Demak, endi samolyotda so'zi gap urg'usini, ya'ni mantiqiy urg'uni qabul qilyapti. Endi bu yerdagi ma'no yuqoriga nisbatan o'zgardi. Ya'ni akam Farg'onadan Toshkentga aynan boshqa transport vositasida emas, aynan samolyotda ketdi deb ma'noni alohida ta'kidlab ko'rsatyapti. Buni yana boshqacha holatlarda ham bemalol joyni almashtirishimiz mumkin. Misol uchun, akam Farg'onadan Toshkentga samolyotda kecha ketdi. Bunday paytda kecha so'zi kesimda oldin kelganligi sababli undan oldin emas, aynan kecha ketganligini alohida ta'kidlab ko'rsatayotgan hisoblanadi. Yoki kecha Farg'onadan Toshkentga samolyotda akam ketdi. Ya'ni bu yerda aka aynan alohida ta'kidlab ko'rsatilyapti. Demak, ko'ryapmiz, gap bo'laklarining joyini almashtirishimiz natijasida ma'no yanada kuchayadi va mantiqiy urg'u ham o'zgarar ekan. Endi shu mavzu atrofidagi ayrim bir testlarni tahlil qilib ko'ramiz.
Birinchi savol. Ushbu gap qanday tartibda joylashgan? Bunday savollar aynan 2 yildan beri Davlat test markazi tomonidan abituriyentlar uchun juda ham ko'plab qo'yilyapti. Ya'ni bularda aynan o'zining shartli belgilari bilan ham keltirilishi mumkin. Ya'ni bo'lakning nomi emas, aynan o'sha bo'laklarning shartli belgilari, ya'ni chiziqlari bilan ham ifodalanayotgan bo'lishi mumkin. Misol uchun, birinchi javobimizdagi aniqlovchi ega aniqlovchi kesim deyilmasdan, ya'ni aniqlovchining chizig'i, keyin ega, keyin yana aniqlovchi, keyin kesim holatida kuzatiladi va ushbu tartibga mos tushadigan gap berilgan javobni toping holatida savollar juda ham ko'p kuzatilyapti. Demak, xuddi shunday testni tahlil qilishga o'tamiz. Qo'rquvning o'zi katta, yuragi kichik bo'lur. Har doim abituriyent e'tibor berishi kerak bo'lgan narsa tinish belgilar hisoblanadi. Tinish belgilar sizni javobga qarab yaqinlashtirib beradi. Nega virgul qo'yilyapti? Bu uyushuq bo'lakmi yoki alohida ikkita sodda gapmi bu yerda? Aynan o'shandan kelib chiqsakgina biz gap bo'laklarini to'g'ri tahlil qila olamiz. Qo'rquvning o'zi katta, yuragi kichik bo'lur. Demak, ko'rayotganimizdek, bu yerda ikkita sodda gap mavjud. Birinchi sodda gapimiz qo'rquvning o'zi katta. Katta. Kesim. Nima katta? O'zi katta. Oldin aytganmiz, eganing tarkibida egalik qo'shimchasi kelishi mumkin. Demak, qo'rquvning o'zi. Nimaning o'zi? Qo'rquvning o'zi. Ning qaratqich kelishiga yordamida bog'lanyapti. Demak, bu qaratqich aniqlovchi hisoblanadi. Ikkinchi qism, yuragi kichik bo'lur. Kichik bo'lur. Oldingi ot kesim mavzusini o'tayotgan paytimizda sizga bog'lama haqida ma'lumot berildi. Bo'lmoq, sanalmoq, hisoblanmoq so'zlari bog'lama vazifasida kelishi, ot kesimni boshqa bo'laklar bilan bog'lashi mumkin degan hodisaga to'xtalib o'tgan edik. Demak, bu yerda kichik bo'lur. Aynan bo'lmoq so'zini o'zining leksik ma'nosini saqlab qolgan yoki qolmaganligini izohlash uchun oldin ta'kidlaganimizdek, boshqa bog'lamaga almashtirib ko'ramiz. Xohlasak, uni qo'shimcha ko'rinishdagi bog'lamaga o'zgartiramiz. Yuragi kichikdir. Kichik hisoblanadi, kichik sanaladi. Bemalol almashyapti. Aynan o'sha sababli kichik bo'lur. Birgalikda qo'shma yoki murakkab ot kesim. Nimasi kichik? Yuragi kichik, demak bu ega hisoblanadi. Demak, joylashuv tartibi aniqlovchi, demak aniqlovchi deb boshlangan javobimiz mana uchtada boshlanyapti. Bu javob demak bizga kerak emas. Aniqlovchi ega, demak aniqlovchi ega deb boshlangan javob ikkitada bor. Aniqlovchi kesim degan javobni chiqarib tashlaymiz. Aniqlovchi ega kesim. Aniqlovchi ega kesim. Ega va kesim. Ega va kesim. Demak, A javobimiz chiqib ketar ekan. Javobimiz C hisoblanadi. Keyingi savolimiz. Qaysi gapda gap bo'laklari o'zgargan tartibda? Emas. Demak, emas dedi. O'quvchi odatda oldindan qayta-qayta ta'kidlayapman, savolni boshini o'qiydi, oxirgi harfigacha e'tibor bermaydi. Bu yerda demak emas deyapti, o'zgargan tartibda emas. Ya'ni hammasida inversiya bormi? Inversiyaga uchraganmi degan savolni beryapti. Demak, uchramagan javobni topishimiz kerak biz. A javob: shovulladi tun bo'yi shamol. Demak, bu ko'ryapsiz, o'z-o'zidan inversiya bor, sabab kesim gapning boshiga o'tib oldi. Odatiy tartibga qaytaramiz. Shamol tun bo'yi shovulladi. Qachon? Tun bo'yi. Xo'p. Demak, A javobda inversiya bor. B javob: menga tanish bu yo'llar. Tanish kesim. Nima tanish? Yo'llar tanish. Qaysi yo'llar? Bu yo'llar kimga tanish? Menga tanish. Demak, ko'ryapsiz, kesimning joyi o'zgardi. Aniqlovchi bilan ega esa gapning oxiriga o'tib olgan. Demak, bu yerda ham inversiya bor. C javob. Qaldiroqlar ko'chdi larzakor. Nima qildi? Ko'chdi. Uzr, qochdi. Qochdi. Nima qochdi? Qaldiroqlar qochdi. Qanday qochdi? Larzakor qochdi. Demak, fe'l kesimga bog'langanligi sababli bu holat holi hisoblanadi. Demak, C javobimizda ham inversiya hodisasi bor. D javob: barcha gap bo'laklari o'zgargan tartibda, ya'ni hammasi inversiyaga uchragan deyapti. Demak, javobimiz
de hisoblanar ekan. Aziz o'quvchilar, bugun siz bilan gap bo'laklarining joylashuv tartibi haqida gaplashib o'tdik. Aynan hozir olgan nazariy ilmingizni yanada mustahkamlash maqsadida Telegram kanalimizda keltirilgan testlarni ham amaliy tahlil qilib ko'ring. E'tiboringiz uchun rahmat.